Salom bolalar. Mening ismim Ali. Men bugungi kunimni sizlar bilan ulashaman. A, B, C, D, D, F, G. F, G, K. Endi kiyimlarimni almashtiraman. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdik, endi nonushta qilamiz. Onam kutib qoldilar. Rahmat, onajon. Bolam, yaxshi yotib turdingmi? Ha, otajon, yaxshi dam oldim. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Kitoblarni solib bo'ldim. Endi maktabga ketdik. Salom bolalar, ingliz tili darsiga xush kelibsizlar. Qani darsni boshlaymiz. Darsimiz tugadi bolalar. Endi futbolga borsanglar bo'ladi. Go get it. Nice kick, Ali. Let's go. Mana o'yin ham tugadi. Endi uyga borib, uyga vazifalarni qilish kerak. Voy-vo, namuncha ko'p bo'lmasa? Ha, mayli, hammasini qila olaman. Kech bo'ldi, endi uxlash kerak. Yaxshi darslarimni qilib bo'ldim. Xayr bolalar. Sizlar bilan ertaga ko'rishamiz. Sizlar ham darsingizni qiling.